Assalomu alaykum, avtoshaharliklar, texnik ishqibozlari. Volga pikapni zo'rini, yaxshisini olaman deganlar bormi, o'rtoqlar? Mana uni ko'ringlar, 31 onni shunaqangi chiroyli qilib o'zlari yasab tayyorlatishibdi, o'zlari kesib tayyorlatishibdi. Mashina ishonchli. Xudo xohlasa, mana holati ideal ekan, o'rtoqlar. Uyaltiradigan mashina emas deb aytyaptilar. Endi pul kerak shekilli sotilyapti. Ma'lumotni eshitsanglar qiziqib qolasiz. O'zi ko'rib turibsizlar, video ham chiroyli, sezonga ishga tayyor, olib maza qilib minasizlar. Boshlayveramiz. Volga Gaz 31 pikap sotaman aka deyaptilar. 2000-yil. Motori ZMZ injektor, o'sha plitka motordan, расход i yo'q motorda. 2018-yildan beri haydayman deb aytyaptilar. Korobka 5 talik zo'r korobkasi deb aytyaptilar. Xo'p, ходовой lari ishi yo'q. Pikapiga o'sha 8lik швеллер dan qilingan deb aytyaptilar. Demak, baquvvat qilib qilingan ekan. Gazon reссор qo'yilgan, qo'shilgan. Kuzov ichi o'sha uzunligi 2 metr, eni 1.45. Tagi ikkilik listdan qilingan ekan, o'rtoqlar. Mana orqa eshiklari o'rni ham yukxona. Demak, o'sha misol to'rt eshikli bo'lgan orqa eshigini o'rnida ham tagi ko'rib tursa yukxona qilingan. U baquvvatidan 2 tonnayu 200 kilogrammgacha yukni oldim deb ma'lumot berishdi. Salonlari ideal, ishga tayyor, kamchiligi yo'q. Dokumentda ham muammo yo'q. Endi xohlasa o'tkazib oladi. Endi ko'rib turibsiz, firma nomida путевка ham qilib berilaveradi deb aytyaptilar. Gaza 100 talik temir gaz balon, o'sha корейский gaz balondan ГБА ga ruxsati bor. Balonlari o'rtacha during, Jizzax viloyati Paxtako'l tumani. O'zim kesib tayyorlatganman buni. Holati ideal, mashina ishonchli, uyaltiradigan mashina emas. Endi ko'rib turibsiz состояние sini mashinani. Narxi nechi pul aka? Kelishtirib ayting. Desam, 32 million during, ozgina kelishtirib beraman. Endi состояние si mana o'rtoqlar, video ham o'zi yaxshi turibdi. Endi albatta kelishasa telefonni qilib olinglar. Video past telefon raqam shu nomerda Telegram bor. Shu sizlarda ham sotiladigan mashina texnikalar bo'lsa, tepada raqamga murojaat qilinglar. Ming minglab odamlar ko'rib ishini bitiradi. Bozorga borib o'tirmaysiz, uyingizda maza qilib sotasiz. Bizda sotish koeffitsiyenti yuqori. Buyurtma beringlar. Buni ancha odam sotib tashlayapti. Просто pulni yo'lda qilsanglar bo'ldi, turmaydi. Buyurtma beringlar, chiqaraveramiz, ha. Shu o'rtoqlar, olinglar mana tayyor, xudo xohlasa maza qilib ishlatasizlar. Ko'rishguncha.